Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Oziqa yetishtirishda ilmiy izlanish asoslari fanidan ma'ruzamizni ko'rib chiqamiz. Ma'ruzamizning nomi dala tajribasi turlari, dala tajribasining asosiy elementlari. Ma'ruzamiz ikki rejadan iborat. Birinchisi tadqiqotlar turlari va ularni tahlil qilish, ikkinchisi vegetatsion tajribalar va lizimetrik usullar, dala tajribasi turlari va ularning dala uchastkasiga bo'lgan talablari. Oziqa yetishtirishda ilmiy izlanish asoslari fani boshqa fanlar bilan bog'lanib tadqiqot o'tkazishda bir qancha usullardan foydalaniladi. Ulardan tadqiqot qandaydir masalani, voqelikni, moddiy obyektni ilmiy asosda yechishdir. Mushohada biror bir voqelikni tasdiqlovchi yoki inkor etuvchi fikr. Induksiya fikrlash jarayonida alohida xulosalardan umumiylikka o'tish. Deduksiya umumiylikdan alohidalikka o'tishdir. Undan keyin usullar. Gipoteza bu biror bir hodisaning rivojlanishi haqidagi ilmiy taxmin, tajribadan kutilgan natijalarga asoslanadi. Analiz parchalash, bo'laklarga bo'lish, tahlil qilish orqali ayrim kimyoviy elementlarning o'simlik hayotiga ta'siri, o'g'it me'yori, ishlov berish usullari va hokazolar o'rganiladi. Uchinchi, nazariya, teoriya kishi tafakkurida, ongida voqelikni, ilmiy tajriba natijalarini umumlashtirish, nazariya amaliyotni boyitadi va rivojlantiradi. Amaliyot, ya'ni praktika, inson tomonidan nazariyaning amal tatbiq qilinishi, uning faoliyati natijasida predmet o'zgaradi. Bilish jarayonida nazariyaning rivojlanishi va harakatlanishida amaliyot asosiy kuchdir. Kuzatish, ya'ni naблюдение, o'simliklarda u yoki bu voqelik ta'sirida bo'ladigan o'zgarishlarni son yoki sifat jihatdan hisobga olishdir. Tashqi muhit omillarni kuzatish, agrometodolog, agrokimyoviy, agrofizikaviy, biologik, fitopatologik va entomolog va boshqa jarayonlar. O'simliklarning holatini kuzatish, ya'ni ulardagi tub soni, fenologiyasi, bo'yni o'lchash, hosil shoxlari va elementlarni hisoblash, hosildorlik va boshqalar. Eksperiment, tajriba, tadqiqotchi sun'iy tarzda voqelikni yaratadi, ya'ni sharoitni o'zgartiradi. Natijada voqelikning mohiyati aniqlanadi. Eksperiment tadqiqotning yetakchisi usulidir. U o'z ichiga kuzatish, sharoitlarni o'zgartirish va natijalarni hisobga olish korrelatsiyalarini o'rganadi. Variant deb o'rganilayotgan o'simlikda uning navi, o'stirish sharoiti, parvarish qilish va boshqa agativ tadbirlarni sinashga aytiladi. Umuman olganda, variant so'zi farqlanish, o'zgarish va har xillik ma'nosini bildiradi. O'rganilayotgan tajriba variantlarida taqqoslangan variant nazorat varianti yoki standart variant deb ataladi. Tajriba variantlari bilan nazorat variantlari yig'indisi tajriba tizimini tashkil qiladi. Tadqiqotlarimizda laboratoriya usullaridan vegetatsion, lizimetrik muhit sifatida suv olinadi va keyingi muhit sifatida yana qum va tuproqdan foydalanishimiz mumkin. Oziqa yetishtirishda ilmiy izlanish asoslari fani sohasida ilmiy tadqiqotlar laboratoriya, vegetatsion, lizimetrik, dala sharoitlarida olib boriladi. Ulardan har qaysisi o'z xarakteriga va o'tkaziladigan joyiga ko'ra o'ziga xos xususiyatlarga ega bo'lib hisoblanadi. Mustaqil ravishda yoki o'zaro bog'lab olib borish mumkin. Agronomiya sohasining ilmiy tekshirish ishlarida qo'llanilgan usullar asosan ikki xil usulga, laboratoriya va biologik usullarga bo'linadi. Laboratoriya usuli deganda o'simlik, tuproq va o'g'itlarning agrokimyoviy tahlil qilishda foydalaniladigan kimyoviy va biokimyoviy, mikrobiologik va shunga o'xshash tahlil turlari tushuniladi. Biologik usulda mustaqil kuzatish usuli bo'lib, turli maqsadlar uchun qo'llaniladi. Agrokimyoda tuproqning o'g'itlarga nisbatan ehtiyoji aniqlansa, fiziologiyada o'simliklarning nafas olishi, suvni bo'lantirishi va o'zlashtirish bo'yicha fiziologik jarayonlarni o'rganish uchun, biokimyoda esa biokimik jarayonlar, o'simliklar tarkibida oqsillar, yog'lar, uglevodlar va mineral moddalarni aniqlash mumkin. Seleksiyada o'simliklarning xossalari, sifati, sovuqqa, qurg'oqchilikka, kasalliklarga chidamliligi kuzatish mumkin va o'simliklarning texnologik sifati va boshqalar kuzatiladi. Ko'pincha laboratoriya usullari dala ishlari va vegetatsion tajribalarda qo'shimcha hisoblanadi. Ular kuzatishlarni chuqurlashtirsa, tajriba oldiga qo'ygan masalalarni to'liq va chuqurroq o'rganishga imkoniyatini beradi. Laboratoriya tajribalari dala ishlari va vegetatsion tajribalardan o'zaro bog'liq holda o'tkazish mumkin. Masalan, dala tajribasi o'tkaziladigan uchastka tuprog'ining agrokimyoviy xossalarini aniqlash maqsadida tahlil qilish uchun vegetatsion tajriba uchun ana shu uchastkadan olinadigan bo'lsa,
laboratoriya usuli ham qo'llaniladi. Biologik usullarda o'z tarkibida vegetatsion dizimetrik va dala tajribalarni o'z ichiga oladi. Vegetatsion tajribalar sun'iy va yarim sun'iy sharoitda maxsus vegetatsion idishlarda o'tkaziladi va ular o'simliklarning oziqlanishi, tuproqning suv rejimi hamda tuproq va o'simlikda sodir bo'ladigan ayrim kimyoviy, fizikaviy va fiziologik jarayonlar o'rganiladi va bu usul laboratoriya tadqiqotlarini to'ldiruvchi vazifasini, ya'ni to'ldiruvchi sifatida vujudga keladi. Uning dastlabki asoschisi Busimov hisoblanadi. O'simlik, tuproq, o'g'it va vegetatsion usulning o'rganish obyekti hisoblanadi. Vegetatsion tajribalarda dala tajribasini o'rnini bosa olmaydi, chunki bu tajribalar amalga oshirish jarayonida shart-sharoitlar bir-biridan farq qiladi. Odatda vegetatsion tajribalarimizni 3 turga bo'lishimiz mumkin. Bunda 3 ta muhit farqlanadi. Qumli muhitda muhit sifatida faqatgina qumlardan foydalaniladi. Suvli muhitda faqatgina suvlardan foydalaniladi. Tuproq muhitida esa muhit sifatida tuproqlardan foydalaniladi. Qumli va suvli muhitda o'simliklar ustida olib borishda oziq aralashmalaridan foydalaniladi. Oziq aralashmalar tuzlar aralashmasining eritmasi bo'lib, tarkibida o'simliklar hayoti uchun zarur bo'lgan barcha makro va mikro elementlar mavjud bo'ladi. Tuzlarning suvdagi eritmasining miqdori nisbatini birinchi marta nemis olimlari Knop va Saks o'rgangan. Rus olimlaridan Timiryazov, Ryashnikov va Belousov va boshqalar tomonidan ishlab chiqarilgan. Suvli muhitda o'simliklar ustida o'tkaziladigan tadqiqotlar maqsadi va vazifalariga ko'ra 3 litrlik yoki 5 litrlik shisha idishlardan foydalaniladi. Qumli muhitda ham suvli muhitga o'xshash bo'lib, ularning afzalligi suvda substrat sifatida bo'ladi va suvning substrat sifatida diametri 0,5-0,7 mm katta bo'lmagan yuvilib kuydirilgan kvarts qumlardan foydalaniladi. Tuproq muhitining esa suv va qum muhitlaridan farqi shundaki, bunda muhit sifatida dala tajribasidan olib kelingan tuproqdan foydalaniladi. Shu bilan birgalikda o'simlikning oziqlanishi sharoiti tabiiy sharoiti bilan yaqinlashtiriladi. Vegetatsion idishlar vegetatsion tajribalar o'tkazish uchun shisha, metall yoki sopoldan yasaladi. Shisha idishlarning jami 3,5 va 5 litrligi bo'ladi. Metall idishlar esa ruxlardan tayyorlanadi iloji boricha, chunki korroziyaga uchramaslik kerak. O'simliklarning turi, aralashmasining vazifasiga qarab turli hajmdagi, ya'ni 1 kilogramdan 30 kilogramgacha bo'lgan tuproq yoki qum ketadigan idishlardan foydalaniladi. Eng ko'p tarqalgan idishlar esa quyidagilar, ya'ni donli ekinlar bo'yicha 15 ga 25 sm o'lchamdagi va 20-25 sm o'lchamdagi idishlardan foydalanamiz va ularga jami 6-12 kilogram tuproq solinadi. Qator olasi ishlanadigan o'simliklar g'o'za, makka jo'xori, kartoshka, tamaki uchun esa 15 ga 25 va 25 ga 70 sm o'lchamdagi idishlardan foydalanadi va o'sha idishlarimizga 25-30 kilogramgacha tuproq ketadi. Poliz ekinlari uchun 30-35 kilogram tuproq ketadigan maxsus idishlardan foydalanamiz. Dala tajribalari o'z xarakteri, maqsadi, o'rganilayotgan va masalalar, o'tkaziladigan joyi, tajriba davomiyligi va boshqa qiziqishlarga ko'ra bir necha turlarga bo'linadi. Ular o'tkazish joyiga ko'ra maxsus ajratilgan maydonlarda o'tkazilgan dala tajribalar, ya'ni statsionar va ular doimiy uchastkalarga qo'yiladi. Ishlab chiqarish sharoitida o'tkazilgan dala tajribalar bor. Ular tajribalarda ilmiy tadqiqotlarning eng yaxshi natijalarini xo'jalikka tatbiq etish uchun esa foydalanadi. Qo'yiladigan maqsadlarga ko'ra tajribalarimiz quyidagilarga bo'linadi. Birinchisi, agrotexnikaviy tajribalardan asosiy maqsad har xil hayotiy omillarning ekinlarning parvarish qilish sharoiti va ularning hosilga, ularning sifatiga ta'sirini qiyosiy baholashdan iboratdir. Nafslash tajribalarida bir xil sharoitda genetik jihatdan har xil bo'lgan o'simliklar taqqoslanib, o'simliklarning navlari va duragalari obyektiv baho beriladi. Omillarning soniga ko'ra bir omilli tajribalar va ko'p omilli tajribalarga bo'linadi. Bir omilli tajribalarda muammo bitta muammoni hal qiladi, masalan, tub soni yoki ekish muddati yoki ekish chuqurligi yoki ekish me'yori, ya'ni bitta faktorlardan foydalanadi. Ko'p omilli tajribalarimiz esa bunda esa 2 yoki undan ortiq bo'lgan muammolarni bir vaqtda o'zida o'z yechimini topadi. Masalan, ekish muddati va me'yori yoki ekish me'yori yoki o'g'itlash, ekish me'yori va yoki sug'orish yoki sug'orish ishlov berish yoki ekish chuqurligi va ekish muddatlari va bir vaqt o'zida barcha, ya'ni
ekish muddati, me'yori, o'g'itlash, sug'orish, ishlov berish chuqurligi, o'g'itlash va hokazodan foydalanadi va bular ko'plab funksiyalarni ijro etadi va ko'plab muammolarimizni